Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi yana huzuringizda. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. Afg'oniston qonunchilari AQShdan sentyabrdan keyin ham mamlakat havo kuchlari va milliy armiyasini qo'llab-quvvatlashda davom etishni so'rayapti. Oqiy yordam berilishini aytgan, ammo Talibonga qarshi dron hujumlari davom etishi haqida va'da bergani yo'q. First, the president and the administration supports the leadership of the Afghan people, including Ashraf Ghani. The president was scheduled to speak with him today, I believe. Prezident va ma'muriyat afg'on xalqini, xususan Ashraf Ghani'ni qo'llab-quvvatlaydi. Prezident Ghani bilan bugun telefonda gaplashishi kerak. Afg'on yetakchilari, hukumat a'zolari va Taliban o'rtasida siyosiy muzokaralar davom etyapti va biz bu jarayonni dastaklaymiz. Afg'onistonda davomiy tinchlikka erishishning yagona yo'li bu siyosiy yechim topish. Ayni paytda biz Afg'oniston hukumatiga insonparvarlik yordami, xavfsizlik va treninglardan o'tkazish bo'yicha ko'mak ko'rsatishda hamda ularni o'z xalqini himoya qilishda faolroq bo'lishga undashda davom etamiz, dedi Oq uy so'zlovchisi Jen Psaki. Shu hafta boshida AQSh qo'shma harbiy shtabi boshlig'i general Mark Milley Afg'onistondagi vaziyatning og'irligini tan olgan edi. There's a possibility of a negotiated outcome that's muzokaralar asosida erishiladigan yechim ehtimoli hanuz mavjud. Taliban hokimiyatni to'liq egallab olishi yoki boshqa ko'plab vaziyatlar ham yuz berishi mumkin. Yaqindan kuzatyapmiz. Yakun qanday bo'lishini hali bilmaymiz, dedi general. Juma kuni AQShlik jurnalistlar bilan o'tkazilgan onlayn muloqotda Afg'oniston parlamentining bir qator yetakchi a'zolari AQShdan Afg'oniston havo kuchlari va milliy armiyasini qo'llab-quvvatlashda davom etishni so'radi. Ularga ko'ra, texnik yordamga muhtoj bo'lgani uchun Afg'oniston harbiy samolyotlarining 3dan 1 qismi hozir ucha olmayapti. Qonunchilar Washingtondan Taliban inshootlariga qarshi dron hujumlarini davom ettirishni ham so'radi. Ularga ko'ra, AQSh kuchlari Afg'onistonni tark etgandan keyin mamlakatda vaziyat yanada og'irlashishi aniq. Bu arada Amerika iqtisodiyoti asoslarini yaxshilash uchun mo'ljallangan 1.2 trillion dollarlik infratuzilma loyihasi AQSh Senatida ovozga qo'yish uchun hozirlanmoqda. Agayolik respublikachi senator Rob Portmanning aytishicha, ushbu qonun ikki partiya vakillari til topisha olishi mumkin bo'lgan kamdan-kam imkoniyatlardan biridir. So, it's the right thing to do for the country, most importantly. But it's also something that has been the bu mamlakat uchun qilish lozim bo'lgan to'g'ri ish. Ayni paytda u ikki partiyani murosaga boshlaydigan ishlardan biri. Bunday narsalarni ko'proq qilishimiz kerak, dedi senator. Demokratlar tomonidan olg'a surilgan bu loyihaning ovozdan o'tish ehtimoli hali mavhum. U qabul qilinishi uchun kamida 60 ta ovoz kerak. Bunga erishish uchun esa bir necha respublikachining qo'llovi ham kerak bo'ladi. Ba'zilar bu qonunning qabul qilinishini bog'cha puli, ta'lim va iqlim o'zgarishi kabi gumanitar yo'nalishlarga ajratiladigan alohida 3.5 trillion dollarlik loyihaga bog'lab qo'yishni talab qilmoqda. Vakillar palatasi spikeri Nancy Pelosi 3.5 trillion dollarlik loyiha Senatdan o'tgan taqdirdagina 1.2 trillion dollarlik infratuzilma loyihasi quyi palatada ovozga qo'yilishini bildirdi. The president has said that he wants to have a bipartisan bill and we all do. Prezident har ikki partiya ishtirokidagi qonun bo'lishini xohlayapti. Hammamiz shuni xohlaymiz, lekin prezident faqat bunga qarab o'tirmaydi. U yaxshiroq kelajak qurish uchun mamlakatimiz farovonligi ishiga ko'proq odamlarni jalb qilish niyatida, dedi Pelosi. AQSh infratuzilma sifati bo'yicha boshqa ko'plab rivojlangan davlatlardan ortda qolgani aytiladi. So'nggi loyiha Kongressdagi har ikki partiya vakillari, xususan prezident Joe Biden uchun qarshi tomon bilan qanchalik murosa qila olishini ko'rsatadigan muhim sinov bo'lishi kutilyapti. Ularning boshi ko'kka yetgan edi. Musobaqaga tayyorgarlik ko'rish maqsadida minglab tomoshabinlarni o'ziga sig'diradigan yangi milliy stadion va yana ko'plab inshootlar qurildi. Hukumat shu maqsadlar yo'lida jami 15.4 milliard dollar sarflagan. Turizm va xorijlik sayyohlar tashrifidan mamlakat iqtisodiyoti katta foyda ko'rishi kutilgan edi. Ammo koronavirus pandemiyasi rejalarning beliga tepdi. Dastlab olimpiada 1 yil keyinga qoldirildi. Shu yil martda xorijlik tomoshabinlar musobaqalarga kiritilmasligi e'lon qilindi. Iyul boshida esa mahalliy fuqarolarga ham shunday taqiq qo'yildi.
They haven't been supportive. Yapon xalqi bir yil keyinga qoldirilishini ham qo'llab-quvvatlamagan edi. Mavhumlik uzoq davom etdi. Qiziqish ham u qadar yuqori emas deydi Kyoto universiteti professori Nancy Snow. Tadqiqotchining aytishicha, maydonlarning bo'shligi sportchilar natijasiga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. This will impact the athletes. They're human beings. Sportchilarga ham ta'sir bo'ladi, chunki ular ham odam, juda iqtidorli, lekin baribir inson. Emotsiyalari bor. Bu narsa kayfiyatlariga ta'sir qiladi. Olimpiada har doim tomoshabinlar, olqishlar va qo'llab-quvvatlov bilan qiziq bo'lgan, deydi u. Musobaqaga tayyorgarlik davrida Tokioning mashhur hududlari xorijliklarga ko'z-ko'z qilindi. Maqsad sayyohlarni ko'proq jalb qilish edi. Olimpiada boshlandi, ammo tashriflar soni pandemiyadan avvalgi darajaga ham yetgani yo'q. I already lost 80% of the sales. O'tgan yildan beri savdoning 80% ni yo'qotdim. Olimpiada boshlansa daromadim ko'payadi deb o'ylagan edim, deydi milliy choy san'atini o'rgatuvchi biznes egasi. Tomoshabinlarning o'yinlarga qo'yilmasligini ko'plab tokyoliklar afsuslanarli hol deb baholamoqda. Ulkan auditoriya oldida jonli namoyishlar bo'lardi. Hech bir odamning musobaqaga qo'yilmagani odamni xafa qiladi, deydi fuqarolardan biri. Agar olimpiada yaxshi o'tsa, Yaponiyaning obro'si ko'tariladi. Ammo buning iqtisodiy badali qancha bo'ladi? Chunki musobaqa uchun juda ko'p pul sarfladik. Bu yaxshimi, yomonmi? O'yinlar tugagungacha buni bilmasak kerak, deydi yana bir tokyolik. Tunisda hukumatga qarshi namoyishlar zo'ravon tus olgach, prezident Kais Said bosh vazir Hisham Mashishini ishdan olib, parlamentni 30 kunga tarqatib yubordi. Xavfsizlik kuchlari dushanba kuni ertalab parlament raisini qonun chiqaruvchi organ binosiga kiritmagan. Prezident Saidning aytishicha, mamlakatdagi iqtisodiy va siyosiy vaziyat tufayli u shunday qarorga kelgan va konstitutsiya unga bu huquqni beradi. Tunisda ijtimoiy tinchlik o'rnatilmaguncha davlatni saqlab qolish uchun shunday qarorlar qabul qildik va yana boshqa qarorlar ham e'lon qilinadi, dedi prezident. Parlament spikeri prezident qarorini davlat to'ntarishiga qiyoslab, qonunchilar o'z ishini davom ettirishini aytdi. Parlamentdagi yana ikki partiya vakillari ham bu chorani davlat to'ntarishi deb atagan. Said bu ayblovlarni inkor etmoqda. Prezident qarorini namoyishchilar olqishlar bilan kutib oldi. Odamlar poytaxtda va boshqa ko'plab shaharlarda ko'chalarga chiqib, hukumatning ishdan olinganini olqishlagan. Ayni paytda parlament binosi yaqinida qarama-qarshi guruhlar o'rtasida to'qnashuv yuz bergan. Tunis uzoq yillardan beri iqtisodiy muammolardan aziyat chekib keladi. Koronavirus pandemiyasi vaziyatni yanada og'irlashtirgan. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.